Vardaga Vafo, mana bu eshigidan kirganinglarda, mana birinchidan non-pon, bu yoqda mana bu, keyin mana bu ovqatlar, ha, mana. Mana o'zi katta sirlar, salatlar. Bu yoqda mana свежий pishirib berardi sizlarga. Такой. Mana yangi yangi pishirib beradi. Man to'xtab anavi qilolmayman-da, vaqtim qizg'anaman, bilasizlar. Har birisini ko'rsata olmayman. Mana bu yoqda mana bunaqa narsalar. Кстати, man sariq qaymoq olishim kerak. Semirib ketmasligi uchun yarim qoshiqcha yeyapman. Mana bu yerda сок lar. Mana joylari. Короче, mana bunda o'tirib ovqat yeyish mumkin bo'ladi. Mana. Обзорчик. Mana bu yerda meva, sabzavot. Hop. Mana bu yerda мороженое bilan desertlar bo'ladi. Hozir yo'q. Вот. Mana bu yerda mana сок. Mana kechagi беседка ichadi. Всё. Mana shu hudud. Man mana u divanda o'tiribman. Hozir nimadir olishim kerak, ketyapman.